Hammaga salom, jigarlar. Короче, mikrofon olib keldim, распаковка qilamiz. Mana yerdan chiqadimi o'zi? Jigarlar, короче, mana shu yerdan chiqadi shekilli. И bilaman, mana yerda Baxtiyor opasi bor ekan mana shu yerda. Bo'ldi, ochdik. Vau, jigarlar, mana. Mana, bor. Ibi to'kildi. Ichida nimadir bor. Ha, bunisi bor ekan. Buni ichida yo'q. Tekshiramiz. Короче, mana kitobchasi. Kitobchasini endi bizga to'g'risi kerak yo'q. Bizga faqat mikrofon qiziq. Bitta. Mana oyoqchasi ekan mana bu. Bu salafanchasi. Aba, mana unisi bunday qilib gapiradiganim bile. Mana yumshoq ekan mana bu. Endi mana sim buni уже notebook qilamiz. Etga manimcha metga buni bilmadim rost. Buni yasab tashlaganlar tashlayman, короче.